Ivi, rahmat aka, pullaringiz ko'p bo'lsin. Bundan keyin qo'ylar so'yib to'ylar qiling. To'ylaringizga Ulug'bek Yo'lchiyev. Hammani ayting, ya Allohu akbar. Ah, pulim yo'q desa ishonib o'tiribdi. Ha, bugungi planimni men Ivi, artist bachalar-ku. Bachalar, assalomu alaykum, qanaysizlar, yaxshimisizlar? Voy, qoshlaringizni qarovligini qarang, aylanib ketay. Siz anavi qiz bilan chiqasiz, har doim yig'laydi, xiyonat qilasiz, tashlab ketadi. Ey sharmanda, ey. Sizni yaqinda to'yingiz bo'ldi, biz sizni haligi oilaviy mahalla bilan ko'rdik borku. Xotiningiz ko'rinmaydi, qarachadan kelgan bir manga o'xshagan qizcha-da. Maqsadga o'tgan gaplashyapmiz, ko'rmayapsanmi? Ha, aytgancha, Xudo yo'liga sadaqa. Yo'q pul. Qanday pul yo'q? Xullas, bezgazga ham, sigaretga ham pul yo'q. Bor, ket, yur. Moshina bor, puli yo'q. Agar mana shu bachalardan pul ola olmasam, shalo otimni balo qiyaman. Lekin bugun konsertga borishimiz shart. Yo, sizdan qutulib bo'ladimi o'zi? Sigaretga ham, suvga ham pul yo'q-ku. Plastikka oldik. Qanaqa plastik kartasiga tashlab berdik. To'g'risini aytaylik, hamma yo'g'imiz kredit biza. Dash suyanib turgan moshinangiz ham kirdi, tushundingizmi? Shuni aytdi kuchuklar, o'zingcha mana bu yerda manga o'zing ko'rsatasan, chochingni ko'tarib olib, akkuratni kiyib olib, onangni o'rtog'iman man sansiraysan, ha? Yirtib tashlama, yana bir marta oyog'im tagiga chiqib ketsan, senlar tushunlaringmi? Baxtli ko'rsatasan o'zingni, o'zingcha xotiningga gul olib kelasan, shokolad olib kelasan. Sigaretga puling yo'q ekan, o'lib turinglar.